Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz din qardosh mu'min birodarlar. Alloh taologa ko'p shukrlar qilamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Xalqimizga xossatan safarlar uchun, umra, haj safarlari uchun yo'llar keng ochilganligi sababli juda ham ko'p odamlarimiz bu muborak safarni ado qilyaptilar. Endi o'zlaringizdan qolar gap yo'q. Biz o'zbeklar juda yangiliklarga ishqvoz bo'lamiz. Xossatan ayollarimiz, xudo salomatsin, ajoyib narsalar o'ylab topishadi. O'ylab topsa mayli-yu, aynan mana shu o'zlari o'ylab topgan narsani din deb ko'rsatishliklari ko'p bir noqulayliklarga olib kelyapti. Xossatan shu haj safaridan qaytib kelgandagi marosimlar haqida ajoyib odatlar paydo bo'lgan. Ilgaridan ham shu to'g'risida bir diqqatchilik bo'lib yurar edi. Şu bugün şunday savol bo'pti. Mana shu narsani kengroq bir gaplashsak. Hajga borib, qaytib uyga kelgan kishilarni bu tomondagilar juda intiqlik bilan kutishadi. Ulardan duo olishga ishqvoz bo'lishadi. Bu eskidan bor narsa. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor bu to'g'risidagi. Alloh taolodan Rasululloh so'ragan ekanlar: "Ey Robbim, haj qilgan odamning gunohlarini kechirgan va haj qilgan odam kimni gunohini so'rasa, uni ham kechirgan" deganlar. Shuning uchun hajdan kelgan odamlardan duo olishlikka ishqvoz bo'ladi odamlar va hajdan kelgan odamlar ham haligi har xil chalkash narsalarni o'ylamasdan Allohdan so'rasinlarki, shu odamlarning gunohini Alloh kechirsin deb. Shunda duolari qabul bo'ladi. Xo'p, endi shu joyda o'zbeklar ajoyib bir narsa o'ylab topishgan. Hajdan kelgan odam bir yo'la birdaniga odamlar bilan ko'rishlik mumkin emas. U avval shu o'zini uyiga, ota uyiga, yana ta'kidlashimiz kerak, ota uyiga kelishi kerak va bu joyda 2 rakat namoz o'qsin. Undan keyingina odamlar bilan ko'rishliklari halol bo'ladi degan e'tiqod paydo bo'lgan odamlarning ichida. Bu rostmana tomir otib, rivojlanib, buni tark qilishlik amr maholga aylanib bo'ldi hozir. Juda hayron qolasiz. Bu endi hozir bizning qishloq tomonlarda shunday. 1-2 yil avval bir shunday narsaga ko'zim tushdi. Bir kishi uzoq safarga ketgan edi. 4 yilmi, 5 yilmi shu safarda yurdida, u yerdan keyin umraga bordi. Umradan uyga qaytib keldi. Haligi odamni o'g'il bolalar ja uncha sog'inmas ekan, u qiz bola shunday sog'inar ekan otasini. U kelgan uyga kelganda haligi qiz dod deb yig'lab otasi tomonga talpinyapti, odamlar uni to'sib qo'yishdi. Yo'q, mumkin emas hozir so'rash dedi. Haligi ota ham yig'layapti, qiz ham yig'layapti. Bu otaga vojib ekanki, avval uyga kirib 1-2 rakat namoz o'qsin-da, keyin chiqsin va keyin bu bilan so'rashsin degan narsa bo'ldi. Birodarlar, bunday narsa yo'q dinimizda. Shunday muborak safarga borib kelganligi uchun xolisa 100 rakat namoz o'qsin, ammo buni dindan deb o'ylamasin va odamlar bechora ziyoratga kelganlar bilan ko'rishsin yoki o'zi kelib qanday qilib shunday muborak safardan kelsa-yu, ota-onasi bunga ko'zini qarab tursa-yu, ularni oldidan o'tib ketsa, "Men 2 rakat namoz o'qib chiqay, keyin sizlar bilan so'rashay" deb. Hech ham bunday qilmaylar. Keldingizmi, birinchi o'rinda ziyorat qiladigan kishilarni ziyorat qiling, otangizni ziyorat qiling, onangizni ziyorat qiling. Sizni farzandingiz otam keldi, onam keldi deb turibdi, ular ko'zida yosh bilan, ular bilan ko'rishing, ular haqqiga yaxshi duolar qilinglar. Undan keyin o'sha aytilgan, bu ham asli dinni bir arkoni emas, yoki hajni yoki umrani zaruriy amal emas shu 2 rakat namoz o'qishlik. Insonning o'zini ixtiyori, xohlasa o'qisin, xohlasa o'qimasin. Endi shunday muborak safar uchun shukrona o'qiyman desa, o'qiyversin. Faqatgina haligi odamlarni mustar qilib, aynan mana shunday bo'lish kerak. Hattoki bir vaqtlar hozir ham bormi yo'qmi bilmayman. Umradan kelgan odam birinchi qabristonga borish kerak ekan degan paydo bo'ldi. Bilasizlarki, biz o'zbeklar, ayniqsa ayollar bir narsani o'ylab topadi va shunday zo'r ko'rsatadiki, har qanday katta olim odam bundan qaytarmasin, keyin qaytmaydi xalq. Qabristonga boradigan bo'ldi odamlar. Qabristondan kelib, keyin odamlar bilan ko'rishadigan bo'ldi. Endi hozir shu namoz ajoyib chiqqan kelarkan, endi yo'lda hamma bilan so'rashib yuraveradi. Mahallaga kelganda hech kim bilan so'rash mumkin emas. Birinchi 2 rakat namoz o'qiydi, keyin odamlar bilan ko'rishadi. Mana shu narsalar xato narsa, noto'g'ri narsa.
va bunga albatta bizni tinglagan, bizni ko'rgan, eshitgan birodarlarimiz agar qo'llaridan kelsa bunga chek qo'yishsin. Va singillarimizdan, opalarimizdan iltimos qilamizki, bunday narsalarni ko'p kirgizmanglar xalqimiz ichiga. O'zi xalqimiz dinidan bir yarim yo'lsin ajri bo'lgan. Ko'p narsalar bid'at bo'lib ketgan, sunnatlar unutilib ketgan. Yana bu narsalarni qo'shlikka hazir bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'linglar.